Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanal kuzatuvchilarimiz. Gavhar Azimova yana sizlar bilan bugun shukronalik kurslarini davom ettiramiz. Va bugun sizlarga yana shukronalik texnikasini ikkinchi qismini sizlar bilan boshlaymiz. Buning uchun biz qo'limizga qizil daftar olamiz va qizil ruchka olamiz. Aytib o'tganimizdek, shukronalik mo'jizasi haqida juda ham ko'p YouTube kanallarimizdan, Telegramlarimizdan va shogirdlarimiz, o'quvchilarimiz, mijozlarimiz juda ham katta o'zlarini rezultatlari va natijalari bilan bo'lishmoqda. Shuning uchun biz barcha shogirdlarimizga, YouTube kanal kuzatuvchi, Telegram kanal kuzatuvchilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shuning uchun sizlarga bugun biz shukronalikni ikkinchi shukronalik mo'jizasi texnikasini ikkinchi qismini o'rgatmoqchiman. Chunki juda ham ko'p kommentariyalarda shukronalik yozishni o'rgatishimiz haqida so'rashgan. Qizil daftarni oldik va albatta biz qizil ruchka olamiz. Chunki qizil rang bu pul, ya'ni pul energiyasi bilan bog'liq, ya'ni birinchi chakra bilan bog'liq bo'ladi. Va bu daftarni ochib, buni ikkiga bo'lamiz. Birinchi, biz hayotimizdagi barcha bor narsalarga shukronalik yozamiz. Aytaylik, o'zimizni sog'ligimizga, o'zimizni hayotimizdagi turmush o'rtog'imizni borligiga, farzandlarimiz uchun. Barcha hozir siz nimalarga shukronalik bildirmoqchisiz? Xuddi shu narsalarga siz shukronalik yozasiz. Ikkinchisi esa, demak, maqsadlarimizga, bizni hayotimizga hali kirib kelmagan maqsadlarimizga ham shukronalik yozsak bo'ladi. Bu esa juda ham ko'p natija beradi. Ya'ni aytaylik, siz oliy o'quv yurtiga kirmoqchisiz. Ikkinchi qismda men oliy o'quv yurtiga kirdim. Sababi menda barcha testlarim a'lo bahoda chiqdi. Men o'z sevimli avtomobilimga ega bo'ldim. Sababi men omad shu lotereyasida yutib oldim. Yoki men hayotimga 5 xonali uyimni tortib oldim. Sababi, demak, o'zingizni turmush o'rtog'ingizdan yoki o'zingizni hayotingizdagi mo'jizalarga sababini yozib ketamiz. Shunday qilib biz o'zimizni tana a'zolarimizga, agar siz qaysidir darddan azob chekayotgan bo'lsangiz yoki o'zingizga shifo so'ramoqchi bo'lsangiz, men shifo topdim. Sababi menga eng yaxshi doktorlar uchradi. Sabablarini yozib chiqib ketamiz. Bu o'zimizni barcha shukronalik mo'jizasi texnikasidan foydalaning va bizni YouTube kanalimizga o'z natijalaringizni tashab boring. Demak, hammangizga bugun juda ham o'zingizlarni maqsadingizda, orzu maqsadingizda va niyatingizga erishishingizda omadlar tilab qolamiz. Va kommentariyaga shukronalik keltiraman, minnatdorman so'zlarini yozib chiqib ketishni unutmang.